أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ambiyo surasining o'ttiz uchinchi oyatida olloh aytadiki u zot tun kunni va quyosh oyni yaratgan barchalari falakda suzadilar bugun yasin surasining tafsiridan to'rtinchi qismini o'rganamiz mavzuyimiz asosan mana shu ambiyo surasining o'ttiz uchinchi oyatida zikr qilingan mavzu asosida bo'ladi ya'ni borliqdagi qaytalanish qonuni va bu insonni qaytalanish qiyomatiga dalil bo'lishi haqida tunu kun qaytishidan quyosh oy qaytishidan yerda har yil bahorda o'simliklar qaytishidan inson ham ertaga qaytishi ya'ni qiyomatda qayta tirilishligiga dalillar keltiriladi albatta bu mavzuga kirishishdan avval o'tgan darsdan qolgan mavzularni yana eslatib o'tamiz o'tgan darsda sohibu yasin qissasini o'rgandik uch payg'ambarni himoya qilgan shaxs shu shaxsni odamlar o'ldirishganda olloh uni jannatga kirgizdi va undan keyin olloh uni o'ldirganlardan intiqom oldi ularga olloh bitta qichqiriq jo'natdi hammalari tinchidilar shu haqida olloh aytadikibiz undan keyin bu kishidan keyin ya'ni o'ldirilgandan keyin uning qavmiga millatiga osmondan askar jo'natib yotmadik va jo'natuvchi emas hammizbor yo'g'i bir qichqiriq bo'ldi ular shunday tincjidilar deydi bu yerda bir shubha tug'ilishi mumkin olloh aytyaptiki bir kofirlarni halok qilish uchun biz osmondan askar tushirib yotmaymiz tushiruvchi bo'lmaganmiz ham deyapti lekin badr jangida hammamiz bilamiz osmondan farishtalar tushdi anfo surasining to'qqizinchi oyatida olloh aytadi badrda robbinglardan madad so'rardinglar sizlarga mustijob qildida men sizlarga mingta paydar pay keluvchi farishtalar bilan yordam beraman dedi demak mana mingta farishta tushyapti o'zi kofirlarni adadi badr jangida mingta shaydi mana oyatda yasin surasini oyatida olloh ki, tushirib o'tirmaymiz biz unaqa qilib farishtalarni deyapti yani mana anfal surasini to'qqizinchi oyatida ki, badr jangida mingta farishta tushirdik deyapti yani ana shu narsalardan qalbida marazi borlar qur'onga nisbatan tan oladi buni bilib qo'yish kerak shuning uchun musulmon odam Yani böbregit, bir biriga teskari kelib yotibdi bu kitob deydi Yani yasin surasini yani, 28 e, oyatida tushirmaymiz deyapti anfal surasini to'qqizinchi oyatida mingta qilib tushirdik deyapti deydi rostdan nima <laughs> deb javob berish şey kerak bu narsaga ikkala oyatni o'zini o'rni bor mavzusi bor olloh bu yerda yasin surasida aytayotgan narsa yani biz farishta tushirib o'tirmaymiz kofirlarni halok qilish uchun deganda ommatan qirg'in balot qilish uchun bir kofir xalqni olloh farishtalar tushirib yotmaydi masalan fir'avnni suv bilan halok qildi va numrudni pashsha bilan halok qildi va lut qavmini shunday jabroil alayhissalom bir <laughs> qanotini uchi bilan ko'tarib yerga urdilar <laughs> hech qat qat saf saf farishtalar <laughs> jangga tushishligi shart emas kofir millatni halok qilishligi uchun yasin surasida <laughs> mana shu haqida gap ketyapti olloh halok qilaman desa mana bugun ko'ryapmiz insonni ko'ziga ko'rinmaydigan narsa bilan halok qiladi virus bilan ham halok qilib qo'yar ekan lekin bu anfol surasida badr jangida ketma ket mingta farishta tushganligini ma'nosi bo'lsa bu, bu kofirlarni halok qilish uchun bo'lmagan agar kofirlarni ya'ni qurayshni halok qilib yuborish kerak bo'lganda ular makkada rasulullohga ozor berib yotgan joylarida olloh ularni halok qilib yuborgan bo'lardi badr jangida farishtalar tushgani kofirlarni halok qilish uchun bo'lmagan uni nima uchunligini o'sha anfor surasini keyingi oyatida o'zi olloh aytib qo'yibdi qo'yibdiolloh uni sizlar bir xursand bo'linglar deb qildi xolos qalbinglar xotirjam bo'lsin ya'ni bosilinglar o'zlaringni bosib olinglar deb tushirdi xolos farishtalar kofirlarni o'ldirish uchun tushmagan badr jangida musulmonlarga da dalda bo'lish uchun tushgan xolos agar olloh kofirlarni o'ldiraman desa u qat qat qilib farishtalar mingtasini saf saf qilib tushirmasdi bitta qichqiriq yoki bitta farishta o'zi yetardi halokt qilishga ana shunga o'xshash maqsad xullas musulmon odam kitobida shunaqa mavzularni bilish kerak bir bugungi kunda dahriylar ateestlar kelib qur'onga tani qilsa bir biroviga teskari kelib yotibdi deb mana shunga javobni bilishingiz kerak siz hamma gapni o'zini urnu o'rni bor o'rnida aytilngan bu hech bir biriga teskari emas olloh aytyaptiki hech lashkar tushiruvchi emasmiz biz kofirlarni halok qilishlik uchun bor yo'g'i bitta qichqiriq bo'ldi qarabsizki hammasi tinjidi buni aytdik qichqiriq jabroil alayhissalom bitta qichqirganlar hammalari tinjigan odamlarni lekin shu tinjishlarini olloh bir so'z bilan ibora qildi homidon hammalari tinjidilar degan yani... ma'noga xomidon degan so'zni de ishlatdi arab tilida xommada so'zi aslida olovni o'chib qolishiga ishlatilinadi masalan yonib turgan shamga qarab puf desangiz qanday o'chib qoladi bir pasda tutab bitta puf deyishingiz bilan o'chadi ana shu xomada degani yonib turgan shamni bir puft dedigizda o'chirib qo'ydingiz endi tushunyapsizmi jabroil alayhissalom kofirlarga qarab bitta qichqirib hammasini halok qilib yuborganligini qanaqangi chiroyli uslubda olloh tabir qilyaptiki jabroil alayhissalom xuddiki siz mana hozir bir shamni olib puf deysiz o'chib qoladiyu hech bir qiyin ish emas sizga bu puf deysiz o'chadi yonib turgan sham jabroil alayhissalom kofirlarga kelib ana shunaqa bitta puf degan qichqiriq bilan hammasi o'chib qoldi deyapti olloh shu tashbihni iroda qilib ana shu kalimani ishlatdi masalan faia mayyitun desa bo'lardi hammalari o'lib qoldilar desa lekin o'sha kalimani ishlatmasdan homidun degan kalimani ishlatdi hammalari o'chib qoldilar degan bu o'sha yuqorida aytilgan ma'noni berish uchun xuddiki siz qo'lingizdagi shamni bir puftib o'chirib qo'yganingizdek jabroil alayhissalom bitta qichqirig'i bilan hammalari shunday o'chib qoldi degan jabroil alayhissalom ham kelib ular bilan urushib yotmadi keyingi oyatda olloh aytadi ya hasratan alal ibad eh odamzodga hasrat bo'lsin deydi hasrat bo'lsin degani achinish ma'nosida ya'ni eh attang degan ma'noda odamzodga hayf bo'lsin uval odamzodga degan ma'noda nega bunday uslub aytilinyapti chunki odamzod o'zini xavfsizlik moslamasini o'zi kushandasi bo'lyapti ya'ni payg'ambarlar va payg'ambarlardan keyingi ulamolar da'vatchilar odamzodni xavfsizligini ta'minlovchi moslama nimadan xavfsizligini ta'minlaydi ollohdan balo kelishligini xavfsizligini ta'minlaydi odamzod bo'lsa shuni o'zi o'ldiryapti buni tushunish uchun bir misol tarzida aytsak mana hozir mexanizmlarda texnologiyalarda qarasangiz mana kompyuterlarda boshqa narsalarda telefonlarda mana zaradniklarda блок питанi bor yoki avvalgi zamonlarda tok ko'payib ketib kamayib ketib televizorlar xolodilniklar boshqa narsalarni ishdan iş chiqarmaslik uchun tokni bir xil qilib moslab berib turadigan stibilizatorlar bo'lardi bularni vazifasi nima edi blok питанияzi vazifasi katta kuch bilan kelayotgan bir elektr tokini sizga muntazam bir xil qilib uzatib beradi xavfsizlik moslamasi bu sizni qo'lingizdagi jihoz portlab ketmasligiga xizmat qiladi endi tasavvur qiling bir odam bo'lsaki kelib mana shu narsalarni sindirib chiqyapti telefonlarni shundoq simini olamanda man mana ikki yuz ellik voltga tiqaman deyapti блок питанияs kompyuterlarni ham yoki boshqa moslamalarni ham xuddi shunaqa mana shu odamni hozir nima deysiz siz eh afsus nodon odam ekan bu deysiz o'zini shunday qo'lidagi uni asbobini shu texnologiyasini u xavfsiz ishlashligini ta'minlaydigan moslamasini o'zi kushandas bo'lyapti deysiz eh ahmoq deysiz <imdansız> endi şey aytyapmizki payg'ambarlar va ulardan keyingi odamlarni yaxshilikka chaqirayotgan da'vatchilar mana sohibiy yasinga o'xshagan ana shular odamzodni xavfsizlik moslamasi bular odamzodni ollohdan balo kelishligidan asrab o'tiradi o'shalar bor ekan olloh balo jo'natmaydi mana olloh rasululloh sallallohu alayhi vassallam haqida aytib qo'yibdi siz odamzod ichida bor ekansiz olloh azob jo'natmaydi degan demak xuddi yuqorida aytganimizdek bir moslamaga o'xshaydi payg'ambarlar ularni merosxo'rlari katta kuchlik bir quvvat kelishligini to'sib turadi odamlardan endi bu nodon odamlarni qarangki o'zlari ana shuni sindiradi xuddi yuqorida aytganimizdek bir odam telefonni bir blok питанияi yoki kompyuterini sindirib men o'zini tiqaman mana shuni elektr tokiga degan odamga o'xshaydi bu bu odamga eh attang nodon deysiz ana shu uslubda aytilinyapti eh afsus odamzodga deyilyapti o'zini balosini asrab turadiganlarni o'zlari o'ldiradi ya hasratan <im> ma yatihim min rasulin illa kanu qanday bi bir payg'ambar kelsin uni istehzo qiladi degan bu odamni ahvoli xuddiki yuqorida aytganimizdek блок питанияdan telefonlarni zaryadnigidan ustidan kulgan odamga o'xshaydi nima kerak ekan endi bu narsalar shunday to'g'ridan to'g'ri o'zini tiqib yuborsak bo'lmaydimi shuni simni degan odamga o'xshaydi nodonligini tushunmaydi bu odamlar endi mana shunaqa tajribani bitta odam sinab ko'rsa hozir hayotda bir odam aytganingizni qilmadi o'lib ket dedigiz bor suq shu simni mana shu elektrga tokiga suq блок питанияs dedigiz borib paqillab yonib portlab ketsa keyin birdan atrofdagilar shundan ibrat oladi to'g'rimi bir odam tajriba qilib ko'rdi tok urib o'ldi mana deyiladi shundan keyin boshqalar bo'ldi bu ishni işte, qaytib takrorlamaslik kerak deb ibrat olinadi lekin odamzodga nima bo'lganki payg'ambar o'ldirish ulamo o'ldirishni takrorlayveradi odamzod ko'rdi tarixdan hamma bildi payg'ambar o'ldirish ulamo o'ldirish oqibati nima bo'lishligini ollohni balosi ekan mana lekin hech narsa bo'lmagandek yana shuni takrorlaya shuning uchun keyingi oyatda olloh aytadikiam axir ular ko'rmayaptilarmi ulardan avval qanchalarini biz avlodlarni ajdodlarni halok qilib yubordik ular bularga qaytib kelmayaptilarku ya'ni borsa kelmas joyiga ketdilarku shundan nimaga ibrat olmaydi yana kelib shu narsani takrorlayveradi bir odam yuqorida aytganimizdek tok bilan o'ynashib tok urib o'lsa shundan keyin odamzod tokdan ehtiyot bo'ladi qaytib yaqinlashmaydi tokni oldiga qo'rqib qoladi mana tok urgan odamlar biladi bir marta sizni tok ursa qaytib oddiy bir mana shunaqa bлок питания reztkaga suqishga ham qo'rqib qolasiz lekin nimaga odamzod shuncha avlodlarda payg'ambarlarni <laughs> o'ldirgandan keyin odamlar halok bo'lib ketganligini yoki payg'ambarlarga qarshi chiqqandan keyin halok bo'lib ketganini ko'ra turib ular yana bu dunyoga qaytmayotganini ko'ra turib yana qarshi kurashaveradi odamda hayvonchalik bir aql yo'q ekan ya'ni to'g'ri ishlataydigan aql yo'q ekan demoqchiman o'zini foydasi uchun ishlatadigan mana qassobxonalarda ko'rasiz bitta hayvonni olib kelib boshqa hayvonni oldida bo'g'izlab qonini chiqarib so'ysangiz yonida turgan hayvon ko'zlari jovdirab bezovta bo'la boshlaydi biladi sherigi yiqilib yotganini dalilki navbat unga kelyapti hozir bechora hayvon lekin tushunadi ana shuni lekin odamzod tushunmaydi atrofda qancha kofirlarni olloh halok qilgan tarixda hozir ham halok qilib yotibdi lekin qarab ibrat olmaydi menga unaqasi bo'lmaydi deb o'tiraveradi hatto jahannamga kirguncha shunaqa ekan odamzod oxiri keyin jahannamda olloh eslatadi odamzodgasizlar o'ziga zulm qilganlarni maskanlarida turdinglarku sizlarga aniq bo'ldiku biz ularga nimalar qilganimiz sizlarga qancha misollar keltirdikku ki atroflaringda qanchani o'ldirib halok qilib millatlarni lekin sizlar ko'zinglarni ochmadinglar deb jahannamda olloh oxiri ana shu narsani eslatadi ularga bu oyatda yana bir narsaga dalil bor ba'zi aqidalar bor xususan mana hindlarda inson ruhi odam o'lgandan keyin qaytib boshqa bir maxluqni ichiga kiradi degan narsa bor bizni o'zbeklarda ham shunaqa odamlar bor masalan kapalak uchib kelsa uyga otamni ruhi keldi deb o'ylaydi axir bu kapalakku desangiz o'sha şey kapalakni de ichida otamni ruhi deydi istinsah aqidasi deyiladi buni ya'ni qaytib kelish aqidasi ruh qaytib yana dunyoga qaytib boshqa maxluq sifatida qaytib keladi hozir ba'zi nodon odamlar bor shunaqa fikrlarni qilib yuribdiki inson gohida o'zigiz bilasiz bir hodisalarga duch kelganingizda shuni avvalam ko'rganday bo'lasiz shunda ba'zi dahliylar ana shunaqa aqidani hozir chiqaryaptiki inson demak tarixda yashagan bo'lishi ham mumkin deyapti bitta ruh o'nta yigirmata aqida o'nta yigirmata insonni ichiga kiradi undan ham ko'proq insonni ichiga kirishligi ham mumkin degan aqidaga ishonadi ba'zilar o'shalarga olloh rad qilyaptiki qani unda qaranglarchi shuncha millatlarni halok qilib yubordik ular qaytib kelmayaptiku degan firavnlarni halok qildi olloh qancha millatlar kofirlarni birontasi qaytib kelib aytdimi o'shalar men o'sha firavnman hozir faqat yangi jasadda keldim men avval olloh meni halok qilib yuborgandi dedimi birov birortasi bir kofirlarni tarixdan qaytib yo'q oyatda mana shu narsaga raddiy bildirilyapti ko'rmaysizlarmi axir o'tganlar ularga qaytmayaptiku degan hammalari albatta ularning hammalari birgalikda bizni oldimizda hozir qilinadi bu yuqoridagi o'sha aqidaga raddiy bo'lyaptiki agar bitta ruh bir ellikta oltmishta jasadga kirsa qaysi biri uni allohni oldida hozir qilinadida va qaysi biriga jazo beriladi bir ruh bir jasadga kirsada mo'min bo'lsa u jasad keyin undan chiqsada bu ruh boshqa jasadga kirsa kofir bo'lsa u jasad ertaga qaysi jasad bilan tirilinadi u ruh va qayerga ketadi keyin u jannatga ketadimi do'zaxga ketadimi ana <manager> shuning uchun olloh aytyaptiki unday emas ikulun hammalari jamiyaun birgalikda hammalari ladayna bizning oldimizda albatta ular hozir qilinadi inkullunlanma degani inkullun in illa ma'nosida ya'ni inkullun illa nafil istisno ma'nosida hammasi ular birgalikda bizni oldimizda hozir qilinadi mana shundan keyin bu tarixlardan misollar ularga ikor qilmasa atrofga voqelikka qarab borliqdan qayta tirilishga misollar <laughs> keltiriladi o'ttiz to'rtinchi o'ttiz uchinchi oyatda aytilinyapti ularga bitta alomat misol o'lik yer deydi olloh biz uni tiriltirdik va undan donlar chiqardik ular undan yeyaptilar ya'ni mana bu oyatda olloh yerda o'lib yotgan holatida qaytib tirilishligini dalil qilyapti inson o'lgandan keyin ertaga yana qaytishligiga qur'on odamlarni doim bir aqidani tushunishlarini istaydi quron bu aqidaki odamzod qo'li yetgan ko'rib turgan narsasidan qo'li yetmagan ko'rmagan narsalariga dalolat olishi mumkin mana hozir inson qo'li yetib turgan ko'rib turgan yer nabotot masalalaridan inson ko'rmayotgan hali u bormagan qiyomatga dalil olishlikka olloh ishora qilyapti aya degani ana shunga u alomat degani bugungi kunda ilm fan rivojlanishini eng katta asosi mana shu aqidani odamlar tushungani bo'ldi ya'ni misol uchun aytaman ko'p eshitasiz astronomiyada fizikada boshqa fanlarda odamlar o'tirib olib yerni massasini o'lchaydi yerni masalan og'irligini quyoshni og'irligini o'lchashadi yer bilan quyosh o'rtasidagi masofalarni o'lchashadi hattoki hozir galaktikani diametrini o'lchashgan nafaqat o'zimizni galaktika hatto bizani qo'shni galaktikalar andromeda galaktikasi ana shu galaktikalarni diametrigacha o'lchab chiqishgan va ularni biz bilan o'rtasidagi masofa qancha ana shularni o'lchab chiqishgan savol tug'iladi kim borib uni metr tortib o'lchab keldi borib yoki yulduzlarni hajmini ularni massasini <laughs> yani. aytishadi og'irligi qanchaligini kim bor bu yulduzlarni taroziga qo'yib keldi desangiz bu fiziklar sizni ustigizdan kuladi aytadiki ey nodon deydi bu <laughs> hamma narsani bilish uchun uni taroziga qo'yib chiqish shart emas <laughs> massani bilish uchun yoki masofani bilish uchun <laughs> metr tortib o'lchab chiqish shart emas deydi qanday <laughs> <laughs> bilasan desa axir nazariyalar bor nisbiylik nazariyasi <laughs> boshqa <başka> shunga <laughs> o'xshagan nazariyalar bor o'sha bilan biz o'zimiz oldimizda ko'rib turgan narsalardan qiyos olamiz ko'rmayotgan narsalarimizni vazni va ularni massasi masofasiga ana shunday qilib o'lchaymiz hozir men aytyapmanki shu ilm fanni rivojlantirgan mana shu e'tiqod mana shu nazariyani qur'on bir ming to'rt yuz yil avval odamlardan tushunishni talab qilgan qayta qayta suralarda talab qilgan buki ko'rgan narsangdan hali ko'rmagan qiyomatingga dalil ol qayta qayta qur'onda keladi mana shu narsa mana qarang agar insoniyat ertaroq tushunganda shuni hozirgi rivojlangan sivilizatsiyaga ertaroq erishgan bo'lardi odamz bu aqidaki ko'rib turgan narsadan ko'rmagan narsalarga tahlil olish hozir laboratoriyalar bor yer yuzida mana qarang laboratoriyalarda quyoshni ichida bo'layotgan yulduzlarni ichida bo'layotgan jarayonlarni misoli o'rganiladi yoki laboratoriyalarda shunaqangi bir muhit tayyorlanadiki o'zga sayyoralarda odamzod hozir masalan marsda o'simlik ko'kartirishlikka harakat qilyapti shuning uchun avvalambor yer yuzida laboratoriyada ko'kartiryapti o'sha mars muhitida shunga yaqinlashtiryapti mana ko'ryapsizmi demak qur'on ana shuni odamzotdan istaydi mana shunday qilinglar deydi insonni bu chunki dunyosiga ham foyda ekan oxiratga ishonishiga ham foyda ekan ayatun degani ana shu ya'ni senga bitta alomat shu ya'ni namuna degani misol senga bitta qiyomatda qayta tirilishga misol sen ko'rmaganman qanday bo'ladi debsan buning misoli mana yer deyapti o'lib yotgan yerni qara o'lib yotgandan maqsad qurib yotgan yer ya'ni ahyaynaha uni biz tiriltirdik vaaxroj ah, undan donlar chiqardik endi aytsakki ha u yerda u desa qanday qilib yerni va uni ustidagi navbototni qaytib tirilib chiqishligi meni ertaga qiyomatda qaytib tirilib chiqishligimga aloqasi bo'ladi desa bog'liqlik nima men bilan u o'simlik o'rtasida desa bog'liqlik shundaki o'shandan yeysan chunki sen o'sha o'simlikdan ya'ni sen ham o'sha o'simlikdan elementlaridan olib jasading ko'karyapti seni ham sen bilan o'simlik o'rtasida bog'liqlik bormikan buni qiyosni o'rtasida bog'lab turuvchi illati deyiladi fiqda masalan sen bilan o'simlik o'rtasida bog'liqlik bor ekan u nima edi sen shu o'simlikni yeb o'sasan yoki shu o'simlikni yegan jonivorni yeb o'sasan endi demak shu o'simlikka ishlagan qonun o'lgandan keyin qayta tirilishi senga ham ishlaydi o'lganingdan keyin ertaga qiyomatda qayta tirilib chiqishligingga yana bir shubha qaytib keladi bu shubhaki endi u o'simlikda deydi odamlar masalan ya'ni u tirilib chiqishi baribir odamni tirilib chiqishidek emasku odam tirik jonivor u o'simlik u joni yo'q uni deydi mana bu o'zi tiriklik ya'ni hayotni to'g'ri tushunmaslikdan kelib chiqayotgan shubha hayot nima aslida ayting o'lim nima hayot harakat o'lim sukunat misol uchun bir odam qimirlamay uxlasa o'lib qoldimi bu deysiz qo'rqib qo'rqib ketasiz masalan qimirlamay yotsa bitta odam nafas olgani ham sezilmasa o'lib qoldimi bu nima balo bo'ldi bunga deysiz yoki bir narsani o'ldirasiz jonivorni keyin bunday bir turtib ko'rasiz bir hasharotni o'ldirasiz bir nimani o'ldirib turtib ko'rasiz o'shanda agar qimirlamasa ha o'libdi deysiz qimirlab ketsa hali tirik ekan deysiz demak kelishdik hayot nima ekan hayot qimirlash harakat ya'ni o'lim nima ekan o'lim qimirlamaslik sukunat ekan bu insonda ham shunday de, hayvonda ham shunday endi davom ettiring nabototda ham shunday bo'ladi bir nabotot o'sayotganligi barglari chiqib shoxlari chiqib gullab o'sayotganligi dalilki u tirildi u shu nabototdan tushgan don uni urug'i qimirlamay turganligi dalilki u hozir o'lik masalan bug'doy donini oling hozir bunday tashlasangiz mana kaftinizda qimirlamay turibdi shuni tuproqqa qo'yingda ustidan suv soling nima bo'ladi qimirlaydi shu don qimirlaydi degani ya'ni o'zidan yani qimirlab nish chiqaradi o'zidan poyasini chiqaradi qimirlaydi don tirildi deyiladi endi ana shu aqida xuddi insonga ham ishlaydi inson ham o'lgandan keyin qimirlamay yotadi mana ertaga ustidan yomg'ir yog'adi qiyomatda inson yomg'iri inson manisiga o'xshagan yomg'ir yog'adi ana shundan inson xuddi shu o'simlikni usidan yomg'ir yog'ganda qaytib chiqqanidek inson ham xuddi shunday qaytib chiqadi xullas o'simlik taqdiri inson taqdiri bilan bir xil biz o'rni kelganda mana shu narsaga tanbeh o'tib ketaylik ko'pincha mana shunaqa gaplarni gapirsak o'simlik taqdiri inson taqdiri yulduz taqdiri inson taqdiri degan gaplarni gapirsak ba'zi odamr aytyaptiki qayerda bor ekan qur'onda bunaqa gaplar deydi o'simlik taqdiri inson taqdiri yulduz taqdiri inson taqdiri degan narsalar insonga eng katta dushman insonni o'zini johilligini bilmasligi ekan odam bir narsani bilmasa bilmadim men deb o'shani tushuntirishni so'rash kerak inkor qilishdan avval qarang mana oyatda ochiq aytib o'tiribdi inson taqdiriga o'simlik taqdiri bog'liqligini ayatullahu al ardulinsonlarga bitta alomat ya'ni inson taqdiriga qiyomatda qayta tirilish taqdiri uni kutayotganligiga bitta alomat o'simlik deyapti olloh va ikkalasini o'rtasidagi bog'liqlik rishtasini aytyapti inson bilan o'simlikni chunki shu o'simlikdan yeydilar ular deyaptin no, ochiq dalil bo'ladimi o'simlik taqdiri inson taqdiriga bog'liqligiga xuddi shuningdek avval darslarda aytdik biz yulduz taqdiri degan narsa ham bor u ham inson taqdiriga bog'liq biz juda judayam uzoqlashib ketdik qur'on ma'nolaridan shuning uchun ham odamlar birinchi eshitayotgani işte uchun mana shu narsalarni ko'pchilik inkor qilib yuboryapti aqliga sig'dira olmaydi tushunmaydi ya'ni xullas ana shu o'simlikni taqdiridan mana inson o'zini qiyomatdagi taqdiriga qayta tirilishligiga dalil olishlikni olloh istayapti insondan endi bir savol yana insonni qiynaydi axir milliard milliard odamlar o'lib ketyapti qanday bular bir biriga aralashib ketmay qayta tirilib chiqadi hammasi masalan bir odamni kallasi boshqa odamga o'tib ketib qolmaydimi adashib odamni oyog'i qo'li boshqa odamga o'tib ketib qolmaydimi qayta tirilishda buni tushunishni ham yo'li oson judayam hozir bir sotix yerga yuz xil don seping keyin ustidan suv quying birontasi bir biriga aralashib ketadimi shuni masalan bir o'simlik o'sib chiqib tasavvur qiling uni bitta bargi qovunni bargidan bitta barigi tarvuzni bargidan bitta bargi pomidorni bargidan bitta barigi kartoshkani bargidan shunaqa bo'lib chiqadimi o'simlik aralashib ketadimi bir yuzta donni bitta joyga seping aralashib ketadimi o'shalar o'sib chiqqanda hech qaysi aralashib ketmaydi bir biriga xuddi shuningdek inson zoti ham xavotirlanmang hech kimni bir birovga a'zosi aralashib ketmaydi qiyomatda qayta tirilganda hech birovni kallasi birovni tanasiga o'tib ketib qolmaydi birovni oyog'i birovni tanasiga o'tib ketib qolmaydi hammasini hattoki olloh aytdiku balki biz barmog'ini izigacha bir xil qilib qayta tirtirishga qodirmiz dedi hech bir biriga aralashib ketmaydi bular ya'ni shuning uchun ham keyingi oyatda aytadiki mana bunga misol qilib va o'sha yerda o'simliklardan bog'roqlarni chiqarib tashladikku deydi aralashib ketmadiku bir biriga xurmozorlar va uzumzorlar chiqarib tashladik bitta yerda hammasi ko'karaveradi hech qaysi bir biriga aralashib ketmaydi va fiha min al-uyun o'sha yerda buloqlarni otiltirib tashadik tagidan suvlar oqaydigan qilib bu qayta tirilishga misol uchun keltirilayotgan bo'lsada o'z navbatida dunyoda insonga olloh ne'mat qilib bergan narsalarni ham eslatiyap lekin shu ne'matlarni ichidan <muchos> nimaga xurmalar va uzumlarni tanlab zikr qilyapti chunki xurma bilan uzumda bir xislat bor ularni xul meva holida yesangiz ham bo'ladi quruq meva holida yesangiz ham bo'ladi masalan xurmani qmeva holida meva tarzida yeyiladi uni qurigan holida o'zimizda mana biladigan haligi o'rikni qoqiga o'xshagan holatida ham quruq meva holatida yeyilnadi uzum ham xuddi shunday qo'l meva holatida yeysiz va uni mayiz qilib quruq meva holatida ham yeysiz ya'ni bu ikki meva shunaqangi ne'matki yozda ham qishda ham insoniyat hojatini qondiradi yozda meva holida qishda uni qurigan qoq holida yeysiz ikkalasini ham ana yani shu uchun shuncha bog'roqlar meva chevalar ichidan yani ana shu ikkitasini olloh misol qilib keltiryapti insonga tabiat insonni shunaqa g'amxo'rligini qiladimi ayting ya'ni siz qishda nimani yeyishinizga sizga zaxira qiladimi tabiat bu odamzodga qishda nimani yeyishigacha zaxira qilib qo'yilganligi mayiz yeydi qishda mana qoqi yeydi va uni uni xurmani qurganini qishda yeydi deb shunaqangi quriydigan mevalarni chiqarib berganligi olloh dalilki bu tabiatni ishi emas bu tabiat chunki insonni qishini g'amini qilmaydi hech qachon qandaydir bir kuch bor shu insonni mevalar yo'q vaqtda qishini ham g'amini qilyapti degani bu uki olloh insonni qishini g'amini qilib mayiz bo'laydigan uzum chiqarib berdi va xurmani chiqarib berdi va keyin bularni ja sharbat holida ham ichasiz ham ho'l meva ham quruq meva ham sharbat holida masalan mana uzumdan qancha mevalar sharbatlar olinadi xurmadan arablar asosiy sharbatlari xurmadan olingan va hattoki aroqlar shulardan olingan endi u vaqtlarda mana bu suralar tushgan paytda harom bo'lmaganda hali aroqlar shuning uchun hammasi ularni shu ne'mat tarzda zikr qilinyapti yana bir narsa bor oyatda xurmani zikr qilganda olloh tamir demadi ya'ni mevasini zikr qilmadi xurmani daraxtini zikr qildi nahil Nakhil, deb nahil palma degani ammo uzumni zikr qilganda olloh taolo anab dedi inab mevasini zikr qildi karom demadi masalan karim desa uzumni daraxti nazarda tutia nega xurmani daraxtini zikr qildi mevasini emas uzumni esa mevasini zikr qildi daraxtini emas chunki uzumni mevasidan boshqa narsadan deyarli foydalanib bo'lmaydi to'g'ri bizni o'zbeklarda va ba'zi arablarda ham uni bargidan ovqatlar qilinadi uzumni lekin aslida xurmachalik hamma narsasi foydali emas ammo xurmani daraxtini palma daraxtini hamma narsasi foydali uni o'rnida gapirganmiz danagini tuyaga ovqat qilib berishgan poyasini uylarga ustun qilishgan barglaridan buyralar to'qishgan va uni hattoki patlaridan yostiq ko'rpalar to'qishgan haligacha arab diyorlarida mana shunaqa narsalar to'qilinadi xurma daraxti shunaqaki uni tirnoqchalik narsasi ham axlatga chiqib ketmaydi palma daraxtini hamma narsasi iste'mol qilinadi hamma narsasi foydalaniladi yani ana shu uchun ham shu bitta da daraxtni ichida shuncha ne'matni berganligini alloh eslatib xurmani zikr qilganda mevasini emas o'sha palma daraxtini zikr qildi min minnahiy uzumni bo'lsa faqat mevasini zikr qildi uzumlar chiqarib berdik buloqlar chiqardik shu mevalaridan yesinlar zamir kimga qaytadi ba'zilar aytganki o'sha meva jinsiga qaytadi degan ya'ni shu mevalar samarasidan ya'ni shularni hosilidan yesinlar odamlar dedik ba'zilar aytganki ollohga qaytadi bu zamir degan yani. olloh chiqarib bergan mevalar samarasidan yesinlar deb chiqarib berdik deyapti vama va qo'llari qilgan narsalardan ham yesinlar dedik bu oyatdagi ma va ma amilathu degandagi ma arab tilida ma harfi ikki xil ma'noga ishlashligiga qarab ikki xil tafsir beradi bu ham birinchisi nafiy ma'nosini berishlik mumkin bunga ya'ni inkor ma'nosini shunga ko'ra <laughs> demak degani axir qo'llaring sizlarni kasb qilmadiku bu mevalarni degan ma'no chiqadi ya'ni o'zlaringga qolsa yaratolmasdinglarku mana yuqorida aytganimizdek bugun odamzod laboratoriyada o'tirib olib marsda qanaqa o'simlik bo'lar ekan deb bosh qotirib yotibdi olloh aytyaptiki yerda shuncha o'simlikni o'zlaring o'stirib bermadinglarku o'a deyapti olloh sizlarga o'stirib berdi afalayashukrun endi shuni shukrini qilmaysizlarmi deyapti va ikkinchi ma'nosi va mani allazi ma'nosi bor arab tilida ya'ni narsa ma'nosi bor endi bunda aks tafsir chiqadi va degani va o'zlarini qo'llari mehnat qilib qilgan taomlarini ham ularga aslini biz chiqarib berdikku degani ya'ni masalan inson bugungi kunda mevalardan don dunlardan har xil taomlar yasayapti qo'shib chatib bir biriga va shu oyatdan yana dalil chiqadiki meva chevalarni mazasini ta'mini kimyoviy uslub bilan yashash mumkinligiga shuning uchun ham olloh aytyaptiki mana biz chiqarib bergan mevalardan odamlar yesin dedik va o'z qo'llari bilan yasagan narsalaridan ham yesin dedik bugungi kunda sharbatlarni qarasangiz soklar boshqa narsalar hammasi ximikat uzumni mazasi boshqa narsa mevalarni mazasi hammasini olloh shuni odamzodga chiqarib bergan ya'ni qo'lda yasaydigan qilib bergan va hattoki hozirgi kunda mana xitoylar mevalar yasayapti karam şey yasashyapti hatto tuxum şey yasab chiqarishyapti demak mana shu oyatda nima bo'lganda ham ishora bo'lganki odamzod mevalarni mazasini kimyoviy uslub bilan yasashi mumkinligiga ikki xil tafsir bir biriga zid emas ikkalasida ham oxir oh, oqibat chunki narsalarni asl moddasi olloh azijadan kelgan nimani yasashayotgan bo'lsa ham odamzod olloh chiqarib bergan narsadan yasayapti endi <laughs> shunga shukur qilmaydilarmi deydi man bugun odamlar bor ba'zi davlatlarda ma'lum kunlarda haftani ma'lum kunlarida oziq ovqatlar do'kondan tashqariga chiqib qo'yar ekan tekinga deb odamlar shundan ajablanadi e shunday ham bo'larkanmi tekinga do'kondan chiqarib qo'yishar ekan ovqatlarni haftanin ba'zi kunlarida endi odamlar shunga ajablanadi qanday qilib tekinga chiqarib qo'yadi tekin narsa bormi dunyoda deydi qiziq ekan odamzod butun yer yuzidagi nozu ne'mat olloh tomonidan tekinga chiqarib qo'yilganligini esa o'ylamaydi o'ylamaydimi odamzod shuncha narsa mana bozorga borsak do'konlarda narxsiz narsa yo'q hamma narsani tagiga qarasangiz narxi yozilgan turadi endi odamzod o'ylamaydimi shuncha ne'mat chiqdi mana qarang yer yuzida o'simliklar nabototlar uni ham bir narxi bo'lishi kerakmi nima edi uni narxi nima qilishimiz kerak shuncha narsani yeyayotganimizn evaziga biz shukur qilishimiz kerak narxi yo'q boshqa shu uni narxi lekin odamzod shuni o'ylamaydi o'rganib qolgan xuddiki bu narsalar tegindek bo'lib qolgan odamzodga shuning uchun olloh aytyaptiki mana shu narsaga ular shukur qilmaydilarmi endi degan keyingi oyatda aytadi subhan subhana taajjub ma'nosi bor chunki yuqorida aytganimizdek bir narsa teginga tarqatilyapti ekan desa odam subhanalloh deydiku ajablanadi teginga ya deydi va endi ana shu narsani narxi yo'qligida odamzod ajablanganidek olloh taolo chiqarib bergan narsalarni narxi bittayu bitta shukur ekanligi ham va odamzod shuni ham qilmayotganligi ana bu asli ajablanarlik narsa shuning uchun keyingi oyatda mana e, subhanalla deyilyapti subhanalloh odamzod ajabki shuni shukrini shukurini qilmaydiuni shukrini shu ollohga qilmaydi allohni poklamaydi subhana degani ollohni poklash u zot butun juftlarni yaratib berdi yer o'stirayotgan nabototlardan ham juftlar yaratdi odamzotni nafsidan ham juftlar yaratdi va odamlar hali bilmagan narsalardan ham juftlar yaratdi juftlik qonunini bu yerda zikr qilishdan hikmat nima biz buni zariyat surasida najm surasida ham aytdik yana bir eslatib o'tamiz bu yerda juftlik qonunini bu yerda zikr qilishdan maqsad hayot ham juft ekanini eslatish hozir bu oyatlarni hammasidan g'oya inson qayta tirilishligini insonga tushuntirish hamma narsa juftmi hayotda mana keling qaraylik hamma narsa juft erkak ayol <laughs> va hatto nabototlar juft mana shu oyat ham aslida botanik bir ilmlardagi kashfiyotlarni bir mo'jizasi chunki hamma nabototlar juft bo'lishligini qadimda odamzod bilmagan yani. nabototlarni chunki bir jinsiy a'zosi yo'q <laughs> uni <Onu> erkagi <irkege rughatçısı>, urg'ochisi <laughs> yoki ayoli bo'lishligini ajratib olsangiz o'shandan buni bugungi kunda botanikada tahlillar orqali mikroskopik uni holini tahlil qilish orqali o'rganilindi hamma nabototni jufti borligi ya'ni uni urg'ochisi bo'ladi va erkagi bo'ladi nabototlarda yani. ham insonnikida bo'lganidek deyapti yani endi de, xullas mana shu juftliklarni zikr qilinishdan maqsad hayot ham juftligini eslatish odamzodga hayot ham juft demak hozirgi hayotimiz bor uni jufti oxirat hayotimiz bor va o'sha oxirat hayotida oqibat boradigan joyimiz ham juft ikkitani bir biriga ketadi odamzod yo jannatga ketadi yo do'zaxga ketadi demak ana shuni eslatilyapti olloh qanday pok zotki hamma narsada juftlarni yaratdi mimaul yer o'stirgan nabototlardan ham juft yaratdi va min anfusihim odamzotni o'z nafsidan ham juft yaratdi va la ya'lamun va odamlar hali bilmagan narsalardan ham juft yaratdi qur'on mana shu narsaga ham ko'p e'tibor qaratadi odamzotni tushunishini istaydiki odamzod tushungin sen bilmagan narsa ko'p hali chunki agar odamzodga mana shu aqida kirgizilsa odamzod tan olsa men bilmagan narsa ko'p hali degan narsani bu odamzodni dunyosiga ham oxiratiga ham foyda chunki bilmaslikni tan olish bilimga qo'yilgan birinchi qadam işte qur'on shuning uchun odamzotga mana shuni tushuntirishni istaydi odam oxiratni inkor qilishligini ham sababi shu edi bilmasligini tan olmasligi dunyosida odamzot quloq bo'lib yurishligini ham sababi shu edi ko'p hali bilmagan narsalari borligini tan olmaslik edi olloh insonga tushuntiradiki doim qur'onda tan ol ilmdan sizlarga judayam oz narsalar berilgan bilmagan narsang ko'p judayam bilganingdan ko'p ana shuning uchun aytyaptiki juftliklarni ham hatto sen bilmagan narsalardan juftlarni olloh yaratgan shuni mazmuniga elektr tokini kashf qilinishligini ham kirgizsangiz bo'ladi bu qur'on tushgan paytda elektr tokini ikki xil zaryadi bo'lishligi plyus minus zaryadi bo'lishligi musbat manfiy zaryadlari odamzod hech kim tushunmasdi ular hech qaysi bilmasdi bu narsalarni bugun insoniyat tushunib yetdiki elektr toki degan narsa bo'lar ekan uni plyus tarafi minus tarafi bo'lar ekan juft ekan u ham hattoki nafaqat elektr toki hattoki mana inson qo'liga ilinmaydigan atom at zarralari yadrosi uni atrofida aylanayotgan elektronlari musbat va manfiy zaryadlar bilan zaryadlangan butun borliq mana shu juftlikdan iborat musbat va manfiy tun kun oq qora issiq sovuq yoz qish va hokazo hamma narsa juftliklardan iborat bunda olloh ishora qilyaptiki demak shunga o'xshab seni hayoting ham juft dunyo hayoti bor oxirat hayoti bor yolg'iz faqat olloh ollohnigina bu juftlikdan pokdi subhanade shirk keltirma ta alloh taologa uninggina jufti yo'q qolgan hamma narsa juft shu ma'nolar uchun odamzod bilmagan narsalardan ham juftliklar hali borligiga ishora qilyapti hali yana biz bilmagan qancha juftliklar bor borliqda hali kashf qilinmagan va kashf qilinsin qo'rqmay aytavering ana shunda qur'onda mana shu ishora qilib qo'yilgan chunki olloh aytib qo'ygan mana i odamlar bilmagan juftliklarni ham biz yaratib qo'yganmiz hali degan bunga o'xshagan yana bir misol nahl surasining sakkizinchi oyatida olloh ulovlar haqida gapiradi odamzodga ulov ne'matini berganligini odamzodga <laughs> <laughs> biz otlar yaratib berdik minishligi uchun hachirlar eshaklar yaratib berdik minishligi uchun va ular bir ziynat qilib yursinlar otlarda yastanib <laughs> deb avval zamonlarda markab mana shundan iborat edi faqatgina lekin oyatni davomida aytadiki hali sizlar bilmagan ulovlarni ham yaratadi deydi sizga savol shu oyat tushgandan keyin hozirgacha yangicha bir jonivor yaratildimi eshakdan hashirdan otdan boshqa bir jonivor paydo bo'ldimi yo'q demak qo'rqmay aytavering mana shu yerda moshinalar deysizmi motosikllar deysizmi samolyotlar vertolyotlar kosmik kemalar deysizmi hali yani biz bilmagan qanaqa markablar yaratilinadi hammasi mana shu yerda ishora qilingan chunki o'ziz ayting aql bilan eshak hachir otdan boshqa jonivor paydo bo'lmadiku olloh lekin aytib qo'ygandiki yaratadi hali boshqalarni deganda sizlar bilmagan jonivorlarni ham ko'ryapsizmi mana shu aqidani inson tushunsa qanaqa foyda bo'ladi odamzodga dunyosiga ham foyda ya'ni hali men bilmagan narsam ko'p deb odamzod tan olsa dunyosiga keyin ixtiro qilishga kashfiyot qilishga harakat qiladi oxiratiga ham foyda bo'ladi oxiratda ham men bilmagan narsalar ko'p deb aqliga sig'dirolmasa ham iymon <imitation> keltiradi jannat borligiga do'zax borligiga qayta tirilish borligiga oxiratni inkor qilish ham dunyoda qoroq'lik ham odamzod hamma narsani men bildim deb olishdan kelib chiqadi qur'on esa ana shu narsaga qarshi kurashadi doim bilmagan narsang ko'p degani shu oyatlarni gapirar ekansiz ba'zilar aytadiki ha shunchalik qur'onni kashfiyotlar xabar qilingan ekan nimaga shuni o'rgatib qo'ymagan qanday kashf qilishlikni deydi sizlar faqat tayyoriga bakovul bo'lib chiqasizlar deydi odamlar qiynalib kashf qiladi sizlar qur'onda bor deb chiqasizlar deydi aslida qur'on odamzotdan ana shunaqa tayyoriga bakovul bo'lmasligi uchun odamzod tayyoriga bakovul bo'lmasligi uchun uni qanday ixtiro qilishni odamzodga o'rgatmagan faqat johilligini tan olib ilmga harakat qilishligi uchun ishora qilib qo'ygan quronga agar qur'on hamma narsani qanaqa qilib kashf qilinishini ham insonga aytib qo'yganda masalan hozir mana shu ulovlar masalasida eshak hachir otdan boshqa ulovlar bor ularni qanaqa qilib yasalishligini ham aytib qo'yganda inson ana shunda tayyoriga bakovul bo'lardi qur'on odamzotdan ixtirochilikni istaydi kashfiyotchilikni istaydi tayyorga bakovul qilib hamma narsani o'rgatib berishni emas o'zing kallangni ishlat ishlab chiqar deydi va shu nazariy e'tibordan bo'lishi mumkinligiga ishora qilib qo'yadi mana sen bilmagan hali ko'p markablar bor deb ishora qilib qo'yadi sen bilmagan ko'p juftliklar bor deb mana bu oyatda ishora qilyapti yasin surasida oh, oxir oqibatda insonni tan olishini istaydiki bu kitob haqligini ollohni kitobi bu keyingi oyatda tun va kun juftligi haqida mavzu keladi bundan ham maqsad bu juftlikni zikr qilishdan ham yana o'sha qaytarilish qonuniga ishora har kun olloh odamzodga qiyomatni ko'rsatadi lekin odamzod qanday bo'ladi u qiyomat deb inkor qilib ekan qanday qilib har kuni qiyomatni ko'rsatadi degani mana tun bo'ladi shu bilan bo'ldimi endi abadiy tun bo'lib ketadimi yo'q ertalab kun qaytib keladi kun kelsa bo'ldi hammasi tugadi deganim yo'q yana tun qaytib keladi bu aylanish qonuni insonni ham chetlab o'tmaydi inson ham xuddi shunday yashadi o'ldi ketdi emas inson ham xuddi shunday qaytib keladi tun o'tib kun kelganidek kun o'tib tun kelganidek dunyo o'tib qiyomat keladi oxirat keladi bu qonun insonni chetlab o'tmaydi degan narsaga ishora qilib ana shuning uchun ham keyingi oyatda va ayatullahu mullayl deydi yana ularga bitta misol oyat ya'ni ibrat ularga qiyomat qanaqa bo'lishligiga allay kechqurun kechqurun qiyomatga qanday dalil bo'ladi desangiz naslahu minhu undan biz kunduzni sug'urib olishimiz qiyomatga dalil deydi ajib tabr bilan ishlatilgan qur'onda naslahu minhu nahar tundan kunduzini sug'urib olamiz deyapti naslahu salaha degani salaha asli arab tilida mana bir hayvonni so'yganingizdan keyin terisini ishlasizku qassoblar mana qanaqa qilib terini ishladi hayvonni aylantirib aylantirib tort -tort tortib tortib pichoq bilan terisini ishladi ana yani shu hayvonni terisini shilishga arab tilida salaha deyiladi hayvonni terisini shilish oyatga qarang olloh aytyaptiki borliqda asli hukmron bo'lgan narsa tun ekan kunduzi emas ya'ni zulmot bu yerda albatta u alloh hukmronligiga teskari demoqchi emasmiz borliq asli zulmatdan iborat kunduzi esa unga oriziy sur'atda ya'ni vaqtincha kelgan narsa ekan bugungi kundagi tun va kun almashinuvidagi nazariya ham ilmiy nazariyalar ayni shuni quvvatlaydi borliq koinot aslida qorong'ulik qanday qilib kunduzi yer yorug' bo'lib qoladi kunduzi yer yorug' bo'lib qolishligining sababi birinchidan yer quyoshga qaragandan keyin hop quyoshga qaragandan keyin ham aslida yer yorug' bo'lib qolaverishligi kerak emas agar yerda atmosfera qobig'i bo'lmaganda yerni pusti yer hozir biz bilgandek kunduzi bo'lmasdi bunga bitta dalil oy. oy oyda atmosfera qobig'i yo'q oyni terisi yo'q ya'ni shuning uchun ham oyda kunduzi kechqurundan deyarli farqi bo'lmaydi kunduzi ham osmonga qarasangiz kechqurundagidek qop qora bo'lib turadi oyda oyda kechqurun ham yulduzlar ko'rinadi kunduzidagidek bizni mana bu musaffo osmonimizdagi moviy gumbaz yo'q oyda ana shuni evaziga tun va kun oyda unaqangi darajada farqli emas bir biridan kunduzi ham osmonga qarasangiz zim ziyo qo'rqinchli qop qora bo'lib turadi tunda ham oyda osmon zim ziyo qop qora bo'lib turadi olloh yerga pust yaratgan teri yerni terisi bu teriki atmosfera qobig'i qabığı. atmosfera qobig'ida yerga tushayotgan nurlar yerdan ko'tarilganda atmosferag qobig'iga urilib atmosferani yerda yorishtiradi koinotga ki tarqab ketmaydi ya'ni hamma yerdan qaytayotgan yorug'liklar yoki quyoshdan kelayotgan yorug'liklar atmosfera o'zini ichida ushlab qolib shuni evaziga bizda kunduzi degan ne'mat bor mana yerda ya'ni osmonga qarasak yam yashil chiroyli bo'lib turadi hamma yoq yorug' bo'lib turadi agar shu atmosfera bo'lmaganda qop qora bo'lib turardi osmon kunduzi ham xuddi kechqurundekidek endi tushunyapsizmi demak yerni ustidagi atmosferasi xuddiki odamzodni ustidagi terisiga o'xshaydi olloh aytyaptiki kun tun almashinuvi nima de kun tun almashinuvi shunaqa narsaki asli koinot zulmat deyapti ayatullahumullayl asli koinot qop qorong'umana zulmat faqat kunduzi tushganda shu yorug'lashadida keyin yana tun kelganda biz o'sha kunduzini shilib olamiz deyapti yerni ustidan naslahu minhu nahar tunni ustidan kunni biz shilib olamiz endi tushunyapsizmi deyapman nimaga terini shilishdagi kalimani ishlatilingan terini shilishda ishlatilinadi naslahu degan narsa biz kunduzini tunning ustidan shilib olamiz deyapti xuddi hayvonni ustidan terisini aylantirib shilib olgandek odamlar zulmatga kirib qoladi deyapti mana shu ishoraki yerda atmosfera qobig'i sababidan kunduzi degan ne'mat yerga berilganligiga bo'mas osmon qop qora bo'lib turardi <laughs> va o'z navbatida mana shu oyat yerni aylanishiga ham dalil bo'ladi chunki mana aylantirib shilinadi mana misol uchun olmani pustini archasiz qanaqa archasiz olmani pustini archish uchun pichoq bilan olmani aylantirasiz to'g'rimi olmani aylantirasiz pichoqni joyida ushlaysiz va boshqa mevalarni ham qanaqa mevani archmoqchi bo'lsangiz ham qarabsizki shunday pusti ustidan shilinib ketaveradi yer aylanishi orqali kunduz tun almashinuviga mana shu oyat dalil bo'ladi va yerni dumaloqligiga ham dalil bo'ladi chunki salaha deganda de, ana shu aylantirib bir mevani kartoshkanimi piyoznimi olmanimi bir narsani aylantirib artishga ham ana shu salaha deyiladi jonivorni ham aylantirib po'stinhilishga ham salaha deyilnadi ochiq dalil yer aylanishi orqali kun tun almashishligi mana bu narsa va yerni yumaloqligiga dalil bu yerni yumaloqligiga mana keyingi oyatlar ham dalil bo'ladi ularni hozir o'tamiz quyosh o'zining qaror topuvchi vaqti va joyiga qadar joriy bo'ladi taqdirul azizil alim mana bu aziz allohning alim allohning taqdiridir deydi ya'ni quyosh o'zining qaror joyi uchun yoki qarorgohi sari joriy bo'ladi degani mustaqor arab tilida ismi zamon va ismi makon deyiladi ikki xil ma'noga ishlaydi ya'ni bir narsani borib to'xtaydigan vaqti va borib to'xtaydigan joyi degani aslida mana shu narsa ham zamon bilan makon tushunchasi bir butun narsa ekanligiga dalil bugungi kunda o'sha fizikada astrofizikada isbotlangan nazariya zamon bilan makon tushunchasi bir butun narsa ekanligi mana shu oyatlarda ishora qilib qo'yilganki zamon bilan makon mustaqor ya'ni hammasini bir to'xtaydigan joyi borligiga bitta qilib gapirilgan quyoshni ham ikki xil to'xtaydigan joyi bor mustaqor degani to'xtash joyi degani borib taqalaydigan joyi degani buni tushunish uchun bu kalimani bitta misol qur'ondan alloh taolo odam alayhissalomni jannatdan tushirganda yerga fil ardi mustaqarrun sizlarga yer yuzida endi qarorgoh bor vaqtincha turadigan joy bor deydi demak mustaqor nima degani ekan ham zamon jihatdan ham makon jihatdan vaqtincha vaqtinchaturi borib to'xtalinadigan joy degani borib to'xtalinadigan joy degani nihoya ya'ni quyoshni zamoniy nihoyasi bor ekan makoniy nihoyasi bor ekan qarorgohi zamoniy nihoyasi tushunarlik bugun buni ilmi fan ham tan olib turibdi quron <laughs> e, quromana quyoshni zamoniy zamoniy jihatdan nihoya vaqti bor quyosh taxminan besh olti milliard yildan keyin so'nadi ichida i̇şte energiyasi tugagandan keyin mustaqorriga boradi mustaqorri de. degani o'sha cho'kish vaqti quyoshni o'lish vaqti biz buni kovirot surasini tafsirida ham aytdik boshqa suralarda ham aytdik yulduzlar o'z o'ziga yiqilib o'lish vaqti bor hamma yulduzni taqdiri shu hamma yulduzni boshiga bitilgan taqdir bu cho'kib o'ladi yani ana o'sha şey taqdiri vaqtiga qadar quyosh jarayon bo'ladi deyapti tajri quyosh jarayon bo'ladi degani ya'ni ichida de quyoshni ichida reaksiya jarayoni yonish jarayoni davom etaveradi tinimsiz qachongacha u quyosh o'zini o'sha to'xtaydigan vaqtigacha deyapti mana bu zamon jihatdan quyoshni bir kun so'nishligiga uni tugash vaqti borligiga dalil bo'lsa endi makon jihatdan ham xuddi shunday quyoshni cho'kaydigan makoni borligiga mana bu oyat ishora qilyapti cho'kaydigan degani ya'ni quyoshni og'aydigan va borib o'shanga qarab harakatlanadigan makoni bor bu arshning tagi deyilgan hadisda imom muslimda imom buxoriyda muttafaqaaliyi hadis boshqa sunan kitoblarida ham kelgan abu zar roziyallohu anhudan bu rivoyatlarni mazmunini bitta qilib aytyapmiz biz rasululloh sollallohu alayhi vasallam quyosh botayotgan paytda abu zar roziyallohu anhuga qarab aytganlar atadri shams bilasanmi quyosh qayerga ketadi deganlar abu zar roziyallohu anhu aytdilarki allohu rasuluhu alam dedilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki

yana izn so'raydi yana qabul qilinmaydi hattoki oxir quyoshga aytilinadiki irjiiy minhay qayerdan kelgan bo'lsang o'sha yerga qayt deyiladi ana shunda fatatdeganlar um quyosh botgan joyidan chiqib keladi mana shu ollohning so'zini ma'nosi dedilar quyosh o'zining qarorgohi sari qarorgohi uchun tinimsiz jarayondadir harakatdadir mana bu azizul alimning taqdiridir degan oyat mana shu ma'noda deb o'qib berganlar bu hadis hozir quyosh bilan oy haqida yoki kun va tun almashishligidagi nazariya haqida juda judayam bir chalkashtirib yuboradigan hadis insonni ko'pchilik shunda hadisga e'tiroz bildirishi mumkin hozir axir bildikku quyosh botgandan keyin hech qayerga ketmas ekan hadisda aytilyaptiki quyosh arshning tagiga -e ketadi deyilyapti izn so'rab sajda qilib borib yana qaytib chiqadi deyilyapti yaqinda izn so'raladi qaytmaydi deyilyapti ya'ni mag'ribdan qaytib chiqadi hozir biz aytyapmiz ma'lum bo'ldiki quyosh hech qayerga ketmas ekan aslida yer aylanar ekan shu bilan kun tun almashar ekan lekin nima bo'lganda ham mana shu oyat bilan mana shu hadis dalilki aslida quyosh tinch turmaganligiga oyat ham aytyapti hadis ham aytyapti to'g'ri kun va tun almashishi yer aylanishi orqali bo'ladi lekin quyosh joyida turibdi degani emas bu chunki quyosh galaktikani atrofida aylanyapti biz hozir tinch o'tirgan odamga o'xshaymiz lekin yerni ustida soniyasiga o'ttiz kilometr tezlikda quyoshni atrofida suzyapmiz quyosh esa soniyasiga ikki yuz ellik kilometr tezlikda galaktikani atrofida suzyapti galaktikan atrofida gallaktikaka ham butun yulduzlar bilan koinot ichida soniyasiga soniyasiga besh yuz kilometr tezlikda ketyapti biz tinch o'tirganimiz yo'q hozir koinotda tinch turgan jismni o'zi yo'q ana shuning uchun olloh aytyaptiki quyosh harakatda galaktikani atrofida harakatda endi aytmoqchimanki hadisda aytilgan narsaga nima deymiz quyosh arsh tagiga borib sajda qiladi izn so'raydi izn berilmaydi deyilishligiga quyosh <Five going on West> arshni tagiga ketmayapti <because> ekan <ends> hozir ko'rdik mana galaktikani atrofida aylanyapti ekan va sajda qiladi deyilyapti qanaqa qilib quyosh sajda qiladi hozir ko'rib turibmizki astronomiyada quyosh aylanib yuribdi galaktikani atrofida ikki yuz ellik million yilda bir marta galaktikani aylanib chiqadi quyosh qayerga sajda qilyapti qayerda arsh tagiga boryapti u bu narsaga bir xil javob berib bo'ladi bu javob shunaqaki quyosh nimhaga o'zi galaktikani atrofida <eatoples> aylanyapti quyosh <laughs> galaktikani atrofida aylanayotganligining sababi galaktikani markazidagi katta qora tuynuklar koinotda katta bir bosim paydo qiladi uni atrofidagi yulduzlar <laughs> mana shu tortish kuchi ta'sirida aylanadi quyosh <laughs> ham shular jumlasidan sajda nima o'zi ayting mana biz odam tarzida sajda qilamiz sajda nima yerni tortish kuchiga cho'kamiz biz ana shu sajda deyiladi to'g'rimi <laughs> biz sajda qilishimiz yerni tortish kuchiga peshonamizni tashlaymiz ana yani shu sajda deyiladi yani. shuning uchun ham masalan vaznsizlik holatida sajda qilib bo'lmaydi kosmonavtlar vaznsizlik holatida sajda qil olmaydi chunki tortish kuchi yo'q unda demak kelishib oldik sajda nima ekan sajda tortish kuchiga yerni tortish kuchiga biz peshonamizni tashashimiz pastga qaratib yani endi sizga aytyapmizki galaktika markazidagi katta qora tuynuklar butun galaktikadagi yulduzlarni tortib turgan narsalar shu jumladan quyoshni ham tortib turadi o'ziga qora tuynuklar ya'ni ana shu quyoshni sajda qilishligi ya'ni odam yerni tortish kuchiga peshonasini tashaganidek quyosh galaktikani markazidagi qora tuynuklarga o'zini og'irligini tashlab harakatlanadi ana shu tortib turadi uni mana shu quyosh sajda qilishlik deyiladi endi yana bir shubha kelishi mumkin hadisdan axir ah, rasululloh hadisda ashni tagiga sajda qiladi dedilarku biz avvalham ko'p kub aytdik ko'pchilik tushunmadi shuni yana lekin aytamiz tushunmasa ham odamlar to'g'ri bo'lsa ollohdan xato bo'lsa bizdan bu shaytondan deymiz qora tuynuklar nima desa koinotni ichini koinotni tashqarisiga ge boylaydigan tuynuklar ular rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda e'tibor bering nima deyaptilar arshga sajda qiladi deyaptilarmi quyosh arshni tagiga sajda qiladi deyaptilarmi arshni tagiga sajda qiladi deyaptilar demak qora tuynuk koinotni ichini koinotni tashqarisiga bog'laydigan tuynuk bo'lsa qora tuynukdan uyog'i arsh u ollohni huzuri u olam tugaydi u yog'ida kimdir shubha qiladiki shu yerda axir koinotlar milyar, koinotda milliardlab qora tuynuklar borku deydi to'g'ri va arshni siz o'zi nima deb o'ylayapsiz arsh shunaqa katta narsaki butun koinotni ustidan üstlen... qurshab turgan narsa u taxtga o'xshagan narsa arsh ya'ni demak koinotni qayerdan teshib chiqsangiz ham arshn tagidan chiqasiz bir millionta qora tuynukdan chiqsangiz ham arshni tagidan chiqasiz istisnosiz bu narsa misol uchun tushunish uchun çün aytaman uchun uchunemas siz bir kursin ustida o'tiribsiz shu kursini tagida qayerdan teshilsa ham shu kursini tagidan chiqadimi ana shunga o'xshaydi koinotda xohlagan galaktika xohlagan galaktikani ichidagi qora tuynuklardan chiqing arsh chiqasiz demak o'z navbatida koinotdagi har qanday aylanayotgan yulduzlar shu jumladan quyosh ham qora tuynuk tortish kuchi ta'sirida aylanganda arshn tagiga sajda qilayotgan bo'ladi mana shuni hadisda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytyaptilar quyoshning qarorgohi arshni tagi deganlar ya'ni mana shu koinotdagi qora tuynuklar ashi tagi bo'lsa ana shuni ta'siriga tushib harakatlanishligi quyoshni sajdasi deyiladi shu qora tuynuk domiga qarab quyosh tinimsiz harakatlanaveradi ya'ni galaktikani markaziga qarab tinimsiz nafaqat quyosh hamma yulduzlar shunaqa demak mana bu quyoshni makoniy qarorgohi deyiladi ikkala tafsir ham ya'ni zamoniy qarorgohi bor dedik quyoshni makoniy qarorgohi bor dedik bir biriga teskari emas ikkalasi ham bor chunki zamoniy qarorgohi quyoshni ichidagi energiyasi tugab o'chishligi bir kun quyoshni ya'ni zamoniy qarorgohi bu makoniy qarorgoh bo'lsa galaktikani atrofida qora tuynuklar galaktikan markazidagi qora tuynuklar atrofida quyosh sajda qilib aylanishligi ya'ni o'shanga egilib aylanishligi bugungi kunda astrofizikada hamma olimlar ittifoq qilgan bir nazariya bor koinotda hech qaysi jism to'g'ri <tuhur> aylanmaydi og'ish bilan aylanadi ya'ni sajda qilish degani an shu har qanday massa koinotda o'ziga chuqur hosil qiladi uni atrofidagi jismlar keyin o'sha chuqur atrofida og'ib aylanadi demak quyosh ham mana shu galaktikani markazidagi katta massa hosil qilgan qora tuynuklarni atrofida og'ib aylanadi ana shu og'ib aylanishligi sajda qilish deyiladi rasululloh aytyaptilarki har kun quyosh ana shunaqa qilib arshni atrofida sajda qilib aylanadi deyaptilar izn so'raydi qaytib chiqishga izn beriladi shug uchun qaytib chiqadi bir kun izn so'raganda qaytib chiqishligiga izn berilmaydi keyin mag'ribdan qaytib chiqadi deganlar endi bu qanday bo'ladi desangiz quyosh o'z o'qi atrofida aylanishlik davrida demak alloh har doim unga izn berib qo'ygan shu uchun aylanyapti qiyomat bo'lish vaqti kelganda hamma jismlar teskarisiga aylanishni boshlaydi demak xuddiki bir shistirnadek tasavvur qilsangiz bo'ladi masalan qo'lingizda bir shisternalar majmuasi bor tasavvur qiling ularni oldinga qaratib aylantirsangiz hammasi bir birini oldinga qaratib aylantiradi orqaga qarab aylantirsangiz hammasi bir birini orqaga qarab aylantiradi to'g'rimi masalan moshinani ichidagi matoridagi shisteralar hammasi shunaqa demak koinotdagi jismlar ham hozir hammasi bir xil tizimda harakatlanyapti qiyomat bo'lishini olloh istaganda ana shu harakatni to'xtatadi teskarisiga aylantiradi natijada galaktika ichidagi harakat teskarisiga aylana boshlaydi quyosh teskarisiga aylanadi quyosh teskarisiga aylangandan keyin tabiiy ravishda yer teskariga aylanadi qarabsizki quyosh mag'rufdan chiqib keladi mana shu qiyomat degani olam nizomi chapparlashi galaktika o'zini o'qi atrofida aylanayotgan chiziqdan strelkadan teskari strelkaga qarab aylanishligi bu o'z navbatida deyapmiz uni ichidagi har bitta yulduz teskariga qarab aylanishligiga majbur qiladi uni har bir yulduz o'zini o'qi atrofida teskariga aylangandan keyin <laughs> atrofdagi sayyoralarni ham teskarisiga aylanishlikka majbur qiladi u sayyora teskariga aylangandan <laughs> keyin quyosh mag'rufdan chiqib keladi mana shu qiyomat deganlar mana demak ana o'sha kunga qadar quyosh tinimsiz jarayonda deyapti alloh quyosh tinimsiz jarayonda ya'ni reaksiya o'z ichida de... va tashqarisida harakatda o'z o'qi atrofida va galaktika o'qida atrofida tinimsiz quyosh harakatda li laha o'zining o'sha qaror qarorgohi uchun harakatda ya'ni galaktikani markazida harakatda va ma'lum vaqtigacha harakatda ana shu zalika taqdirul azizil alim aziz allohning ya'ni o'ta qudrati kuchlik degani aziz alim ollohning o'ta bilimdon ollohning taqdiridir degani yuqoridagi odamlarga ayting yulduz taqdiri odam taqdiri qayerda bor degan odamlarga ey odam haligi <laughs> abdulloh masud roziyallohu anhu aytganlaridek la, agar qur'onni o'qiganingda topgan bo'larding yulduz taqdiri qayerda borligini olloh aytyapti mana quyosh taqdiri degan narsani zalika taqdirul deyapti quyoshga bergan ollohning taqdiri bu deyapti al aziz ollohning al alim ollohning taqdiri ana yani shu taqdir to ta, o'sha belgilangan vaqtga qadar davom etadi dedi xullas hech qanaqa hadisni hozirgi ilmu fanga zid joyi yo'q to'liq to'laqonli ravishda balki hozirgi ilmi fanda ittifoq qilingan nazariyalarga tushadi quyosh gallaktikani atrofida aylanishligi yer quyoshni atrofida aylanishligi orqali tun kun almashishligi degan narsalarga to'liq shunday hadis bilan oyat bir xil tushadi bundan maqsad nima nimaxo yana o'sha gap quyosh taqdirini inson taqdiriga hujjat qilish uki quyosh ana shu aylanishi bo'lganidek keyin qaytishi orqasiga o'z o'qidan orqaga qaytishi bo'lganidek inson ham xuddi shunday qaytishi bor ertaga qiyomatda quyosh taqdiridan inson taqdiriga dalil qilinyapti keyin oy taqdiri zikr qilinadi oy taqdirini ham inson taqdiriga hujjat qilinadi oyni manzillarga biz taqdir qilib qo'ydik deydi yana qarang mana taqdir deyapti odamlar qur'onni qayerga o'qiydi tushunmaysiz shu yosin surasini ellik marta qirq marta o'likka o'qigandan ana shu tirikka kallani ishlatib o'qilganda mana shunaqangi e'tirozlar shubhalar chiqmasdi qayerda bor ekan quyosh taqdiri oy taqdiri qayerda bor ekan yulduz taqdiri odam taqdiri qayerda bor ekan o'simlik taqdiri degan shubhalar chiqmasdi agar odam o'likka emas tirik bo'lib o'zi ham uyg'oq bo'lib uxlamasdan qur'on o'qiganda agar ochiq aytyaptiku alloh qarang yani, quyoshni taqdirini aytdi endi oyni taqdirini aytyapti oyni ham biz taqdirini belgilab qo'yganmiz manazil uni manzilatlariga bo'lib qo'yganmiz ya'ni oy masalan hilol tarzida zohir bo'ladi osmonda kichkinagina chiziqcha hilol tarzida keyin kattaradi semiradi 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 yum yumaloq o'n to'rt kunlik oyga aylanadi keyin orqaga ketishni boshlaydi ya'ni kamayadi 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 Yani oy, oy, yani çıktı, toldu, yana teskari hilol shakliga aylanadida yo'qoladi o'ttiz kun ichida oy taqdiri ko'rinadi mana endi savol sizga oy bitta taqdiri o'tdi ya'ni hilol tarzida chiqdi to'ldi yana hilol tarziga bordida yo'qoldi bo'ldimi yo'q bo'lib ketdimi oy yo'q oyni qaytalanish davri har oy takrorlanaveradi demak ana shu taqdir bizga o'zimizni qiyomatda qayta tirilish taqdirimizga ishora bo'ladi har oy bizga olloh demak qiyomatni ko'rsatadi oyga qaratib mana val qamar deganda ham ana shunaqa ularga biz qamarni ham taqdir qilib berdik bitta alomat qilib berdik yuqorida oy quyoshni ham xuddi shunday ularga bir bir taqdiriga alomat qilib berdik deyapti oy qayta qayta har oy yangidan tug'ilaverganidek inson ham ertaga qiyomatda qaytalanadi qayta tiriladi inson taqdiriga uni oy taqdirini o'xshashligi bu mana shunday manzillarga oyni bo'lib chiqdik kal oy eski xurmaning shohasidek holiga qaytguniga qadar ana shunday jarayonga taqdirlarga bo'linib qo'ydik deydi nima degani urjunul qodim eski xurmaning shoxasi arablarda xurma tuya ana shundan boshqa narsani bir misol qilishni tushunmasdi ular ularni tabiati shundan iborat chunki xurma bor tuya bor cho'l bor ularda boshqa narsa yo'q ana shu uchun olloh ularga o'zi tushungan narsasidan oydi <laughs> taqdirini misol qilyapti urjun degani xurmoni shoxasi degani haligi mevalari osilib turadigan shoxasi o'sha shoxasi eskirgan sari hilolsimon bo'lib boradi kamonsimon ya'ni xurmoni shoxasi qancha qurib eskirsa shuncha qavariqsimon bo'lib haligi kamonsimon bo'lib ketaveradi ana shu urzunul qodim degani eski shoxasi xurmoni olloh oyni to'lgandan keyin yana hilolsimon holatga ya'ni kamonsimon holatga qaytishini arablarga ana shu xurmasini shoxasi qurigan sari egilib kamonsimon holatga qaytishligiga o'xshatyapti bu bir misol bu buni siz ya'ni oyni endi nimaga xurmoni shoxasiga nima bog'liqligi bor demang o'xshashligini shunchaki tushuntirilyapti tashvbeh shunchaki tushunishliklari uchun ya'ni hilol simon holatga qaytardik oyni degani mana shu uslub lekin dalilki odamlarga koinotni tushuntirish uchun o'zi tushungan narsalardan misol keltirish hech qanaqangi narsa yomon narsa emas u qur'on mana shuni o'rgatgan o'zi odamlarga mana oddiy xurmasini shoxasidan oyni taqdirini tushuntiryapti qanaqa bo'lishligini shunda ham yana yuqorida aytgan masalamizga dalil borki oldingda turgan mavjudotlardan koinotda turgan mavjudotlarni o'rgansang bo'ladi xurmangga qarab oyni o'rgansang bo'ladi hozir insoniyat shunaqa o'rganyapti aytyapmiz laboratoriyadagi e, tadqiqotlar orqali quyosh yulduzlardagi holatlarni o'rganilyapti mana shunga qur'on mana ishora qilib qo'ydi keyingi oyatda aytadiki na quyosh oyga yetishi mumkin emas naki tun kunduzidan o'zib ketishligi mumkin emas hammalari o'zlarining falaklarida suzadilar deydi bu nima deganiquyosh oyga yetishi mumkin emas chunki quyoshni o'qi orbitasi ya'ni oy orbitasidan juda yam uzoqda oyni orbitasi yerni atrofida bizga yeah, ana yeah. shuni evaziga yeah. shu ular o'rtasidagi masofa juda yam kattaligini evaziga quyosh bilan oyni hajmi bir xildek ko'rinadi aslida esa u umuman bir biridan katta farqli narsalar lekin orbitasi bir biridan shu darajada uzoqligidan shuning yeah, yeah. uchun ham oyatda aytilyaptiki hech qachon quyosh oyga yetolmaydi deyapti <laughs> mana bu ham kimgadir qur'onda shubha <laughs> tug'dirishi mumkin boshqa bir oyatda qiyomat surasida olloh qiyomatda quyosh bilan oy jamlanganda deydi bir nodon odam chiqib qur'onga tana qilishi mumkin bitta oyatda quyosh oyga yetolmaydi deydi bitta oyatda quyosh bilan oy jamlanib qoladi deydi qanaqa qilib tushunamiz buni deb e'tiroz bildirishligi mumkin mana shu ham qur'onni o'zini hamma oyatni o'rniga qo'yib tushunmaslikdan bu oyatda hozir quyosh hech qachon oyga yetmaydi degandan maqsad dunyoda modomiki hammasi o'z o'qini atrofida aylanar ekan quyosh hali qarorgohiga bormagan ekan ya'ni tugash vaqtiga hech qachon quyosh oyga yetmaydi ammo qiyomat surasida quyosh bilan oy jamlandi deganda quyosh qarorgoh vaqtiga yetganda ya'ni so'nish davriga yetganda quyosh qizil gigantga aylanadi qizil yulduzga aylanadi kattaradi birinchi o'rinda atrofidagi sayyora merkuriyni yutib yuboradi keyin venerani yutib yuboradi keyin yer orbitasida aylanayotgan oyni ham quyosh yutib yboradi yergacha yetib keladi quyosh kattaligi hajmi ana shu uchun ham qiyomatda aytiligan quyosh odamlardan bir nayza bo'yi yuqorida turadi deyilgan qiyomatda chunki qizil sayyoraga qizil yulduzga aylanib ishgandan keyin quyosh yerni atmosferasi qobig'igacha yetib keladi oyni ham yutib yuboradi ana sodir bo'ladi quyosh bilan oy jamlanib ketadi hech bir biriga teskari emas jamlanmaydi degani hozirgi holatida jamlanmaydi hech quyosh oyga yetishi mumkin emas ammo jamlanadi deganda so'nish vaqtida jamlanadi shunday desak hammasi o'z o'rniga tushadi oyatlar va kunduzi va tun hech qachon kunduzidan o'tib ketmaydi ya'ni buni ma'nosi tun kunduzidan o'tib ketmaydi degani hech qachon ko'rdingizmi masalan ikki marta kechqurun bo'lib qolganini kunduzi qolib ketganini hech qachon unaqa bo'lmaydi ikki marta kechqurun bo'lib keyin kunduzi keldi hech qachon tun kundan o'tib ketmaydi albatta tundan keyin kun keladi endi yani bu nima kerak o hozir bizni de mavzuyimizga deyishligi mumkin kimdir endi yani bu maqsad nima bundan biz hozir qiyomatda qayta tirilishlikka ishoralar deyapmiz bu oyatlarni bundan maqsad shuki quyosh oyga yetmaydi hozir va tun kunduzdan o'tib ketmaydi de hozir deganligidan qiyomat haqida gapirilar ekan birdaniga kofirlarni bitta tanasi bor edi uni o'n martalab o'tdik hali yana o'tamiz qur'onda birdaniga chiqib aytishadiki ho'p bo'pti jonga teging qachon o'sha qiyomat aytchi derdi nimay bo'lmayapti hozir o'sha qiyomat dedi bu xuddiki kechqurun soat o'n ikkida turib olib nimaga tong bo'lmayapti deyishga o'xshaydi ollohni borligidagi sunnatini tushunmaslik bu vaqti bor bo'lish vaqti bir odam tasavvur qiling kechqurun soat o'n ikkida turib olgan nimaga kunduzi kelmayapti deb janjal qilyapti qani qo'lingdan kelsa kelsinchi kunduzi deyapti shu odamni sog' odam deyiladimi kechqurun soat o'n ikki kunduzi bo'ladigan vaqt emas u deyiladi quyosh soat oltida chiqadi hozir dodlasang ham voylasang ham quyosh chiqmaydi hech qachon tun kundan o'tib ketmaydi kun tundan o'tib ketmaydi ana shunga o'xshab qiyomat haqida gapirilar ekan birdaniga chiqadi hozir qachon shu va'da deydi mana hali yasin surasida ham o'tamiz shu oyat bor yasin surasida ham ana shunaqa qilib qur'on ularni bo'yniga qo'yib tashlagach qiyomatni oxirgi bahonasi qachon o'sha qiyomat ho'p degan nima bo'lmayapti degan bu esa ahmoqlikdan boshqa narsa emas yuqorida aytganimizdek soat o'n ikkida turib olib kechqurun nimaga tong otmayapti unda tong bo'ladi desang tong bo'lishi rost bo'lsa deyishga o'xshaydi bu ana shunga javob qilib bu oyat aytilinyaptiki seni tezlatganing bilan endi tun kunduzidan o'tib ketib qolmaydi xuddi shunga o'xshab qiyomat ham seni tezlatganing bilan kelib qolmaydi kullun fi falaki yasbahun hammalari o'z falaklarida suzadilar mana Mene. mana shu oyat koinotdagi har qanday jism yumaloq ekanligiga ike dalil chunki falaka arab tilida falak so'zi yumaloqlikni dalolat qiladi yumaloqlikni bu bizni gapimiz emas mana shu oyatdan olib bundan yetti yuz yil avval yer dumaloq deganlar koinotdagi jismlar hammasi dumaloq deganlar lloh aytgan hatto bu narsada ulamolar musulmon ulamolar ittifoqini naql qilganlar yer dumaloq koinotdagi hamma jismlar dumaloqligiga ulamolar ittifoqi bor deganlar hattoki chunki falak so'zi dumaloqlikni bildiradi arab tilida yumaloqlikni bildiradi va bugungi kunda hammamiz tushunib o'tiribmiz mana astronomiyadan astrofizikadan bilib o'tiribmiz har qanday jism koinotda yumaloq orbitada aylanadi hattoki inson chiqargan sputniklarni orbitasi ham yumaloq hisoblanadi yumaloqsiz aylanayotgan jism yo'q koinotda hattoki kosmonavtlarni qarang ana bir tomchi suvni shunday to'kishsin yumaloq shaklga kelib qoladi shunday suvni to'king koinotni kosmonavtlar mana kosmosga chiqingda bir tomchi suvni to'ksangiz o'sha bir tomchi suv ham yumaloq shaklga kirib qoladi subhanalloh qur'onda aytib qo'yibdi bu narsani qarang kullun fi falak degan hamma narsa yumaloq orbita ichida bundan ochiq dalil bo'ladimi bu hozir rasululloh bu osmonga chiqib kelganlarmi nima hop koinotga chiqqanlar meroj kechasida lekin meros kechasiga chiqqanliklarini ishongan odam ui payg'ambarliklariga ishongan bo'ladi qur'oni yolg'on deyotgan odamlar deyapman rasulullohni payg'ambari emas deb tuhmat qilayotgan odamlar agar payg'ambar emas bo'lsalar rasululloh qayerdan bu narsalarni biladilar koinotda hamma jism yumaloqligini rasululloh fizika o'qimaganlar astronomiya o'qimaganlar umuman kitob o'qishni bilmaganlar ochiq dalilki bu ollohni kitobi ekanligiga olloh tushirmasa buni bilmasdinlar rasululloh koinotda hamma jism falak ichida ya'ni yumaloq orbita ichida ekanligini hamma jismni koinotda keyin o'zini orbitasi borligini qarang koinotda orbitasiz jism yo'q hattoki aytyapmiz mana inson chiqargan sputnik ana shunga o'xshagan mexanizmlar ham hammasini orbitasi bor ana shu o'zini falaki degani quyoshni o'zini orbitasi bor galaktika atrofida ikki yuz ellik million yilda bir marta aylanib chiqadi oyni o'zini orbitasi bor yer atrofida yerni o'zini orbitasi bor hattoki asteroidlarni meteoritlarni kometalarni hammasi o'zini orbitasi bor koinotda orbitasiz jism yo'q hammasi olloh aytyaptiki fi falak falak ichida ya'ni orbita ichida yasbahun suzadilar deyapti endi bu suzadilar kalimasini tafsiridan avval yana bir narsaga e'tibor qaratib o'taylik kullun fi falak degan kalimani teskarisiga o'qing kulun fi falak bo'ladi ya mushabni oching kullun fi falak shuni orqadan buyoqqa qaratib o'qing deyapman ya'ni hozir biz o'ngdan chapga qarab o'qidik kulun fi falak chapdan o'ngga qaratib o'qing kullun fi falak bo'ladiya bu ochiq orbitaga dalil bu ya'ni boshlanish nuqtasiga ki qaytib kelishga orqadan ya'ni koinotda har qanday jism o'zining orbitasida aylanar ekan quyosh oy yer yulduzlar kometalar asteroidlar meteoritlar hattoki bugun insoniyat chiqargan sputniklar hammasi o'z orbitasida aylanar ekan yana boshlanib orqadan oldinga oldindan orqaga bitta orbitaga qaytib kelaverishlikka ishora tarzida falak haqida orbita haqida gapirilayotgan oyatni olloh shunaqangi gapirganki o'ngdan chapga qarab chapdan o'ngga qarab o'qisangiz ham bitta ma'no chiqadi bir xil so'z chiqadi ochiq orbitaga ishorabi boshlanish nuqtasi orqa nuqtaga qaytib kelishligiga orqa nuqta boshlanish nuqtaga qaytib kelishligiga yasbahon deyapti keyin man qarang har bir jismlar koinotda ana shunday suzib yuradilar suzib yurish degan kalimani ishlatgan olloh qarang masalan bo'ladi uchib yuradilar to'g'rimi yoki yajriy desa bo'lardi hammasi yugurib yuradi yamshiy desa bo'lardi yuradi hammasi yo'q nega olloh sabaha so'zini ishlatdi sabaha degani suzish suvda suzish ma'nosiga ishlatilinadi bugun kosmonavt bo'lmoqchi bo'lsangiz suzishni yaxshi bilmagan odamni kosmonavtlikka olishmaydi shuning uchun ham, ham mana nasada amerikada nasa tashkilotida katta bir basseyn bor kosmonavt koinotda bir soat mehnat qila olishligi uchun o'shanga chidamli bo'lishligi uchun yer yuzida mana shu basseynda yetti soat mashq qildirilinadi basseyn ichida chunki koinotdagi harakatlanish xuddi suvni tagidagi harakatlanishga o'xshaydi odam ya'ni oyog'i yerdan uzilib turadi muallaq turadi bir narsada qarorsiz turadi ana shu holatda odam mehnat qila olishligi qo'l oyog'ini qimirlata olishligi ana shu narsaga o'rganishligi uchun koinotga chiqqanda yer yuzida basseynni ichida chuqur basseynni tagida ana shunaqa katta suv osti bosimini tagida yetti soat mashq qildiriladi bir soat koinotda mashqqa chidashligi uchun yetti soat yerda basseyn tagida mashq qilish kerak u skafandrlar kiyilgan holda ana shunaqa qilib basseynni tagida mashq qildiriladi endi ko'ryapsizmi koinot bilan suvni bog'liqligini demak koinotda suzayotgan har qanday jism xuddiki suvni ustida suzayotgan jismga o'xshaydi yer yuzida ko'ryapsizmi qur'on qanday odamzotdga ishora qilyaptiki yuqorida aytganimizdek yer yuzida o'zingni hayotingdagi narsalardan tajriba qilib shulardan sen ya'ni tadqiqot olib koinotdagi holatlarni o'rgansang bo'ladi shuni tushuntirish uchun çun, suzish degan kalimani keltiryapti koinotdagi harakat xuddiki suvdagi harakatga o'xshaydi bu narsani qur'onda ikkita o'rinda kelgan birinchisi mana shu yasin surasining qirqinchi oyatida bo'lsa to'g'rog' u ikkinchisi qur'on tartibi bo'yicha aytsak birinchisi mavzuni avvalda o'qigan oyatimiz ambiyo surasining o'ttizinchi oyati wa ana o'sha ambiyo surasining o'ttiz uchinchi oyatida ham xuddi shu kalimani ishlatgan ollo olloh quyoshni oyni yaratgan tun kunlarni yaratgan hammalari o'z falakida orbitasida yasbahun suzadilar degan suzish kalimasini ishlatgan undan keyin suvni ustida suzayotgan jism suvni ustida bosim hosil qiladi suvni sudu sudu, sudu, ustiga botish hosil qiladi mana shu narsa yana aytyapmiz mana yuqorida aytdik koinotda suzayotgan har qanday jism muallaq turganga o'xshagani bilan koinotda aslida botiq hosil qiladi mana shu botiq evaziga uni atrofidagi jismlar keyin unga qaratib og'ib aylanadi masalan galaktika markazidagi katta qora tuynuklar eng katta botiq hosil qilgan xuddiki suvni ustiga masalan katta bir muzni tashlab yuborsangiz haligi muzni yarmi suv tagiga cho'kib o'tiradiyku koinotdagi jismlar ham ana shunday koinot to'qimiga cho'kib o'tiradi uni atrofida keyin jismlar o'sha cho'kishga qaratib og'ib aylanadi o'shanga qarab oqadi ya'ni galaktika markaziga qarab yulduzlar quyoshlar oqadi quyoshni botib turgani uchun unga qarab uni atrofida sayyoralar oqadi yerni botib turgani uchun yerni atrofida oy oqadi va boshqa jismlar hammasi hamma ana shu gaplarni biz hozir buni eng sodda qilib odamlar tushunadigan qilib aytib beryapmiz ilmiy uslubda aytsak ko'pchilik tushunmay qoladi buni lekin aslida ilmiy uslubda gapirsangiz bundan ko'p gaplar chiqadi shu gaplarni hammasini xulosa qilib aytganda mana shu bitta kalima ifoda qiladi aan degan hammasi o'zining orbitasida suzadilar degan suzish degan kalimani olloh ishlatdi mana xullas mana bu suzishlikda hamma o'zining orbitasida suzishligida inson orbitasi degan narsaga ham ishora qilinyapti inson yer yuzida yurib uning orbitasi yo'qmi insonni uniki ham bor uki inson qayta tirilib chiqishligi insonni orbitasi shu deyiladi tug'ilamiz ya'ni o'limdan hayotga kelamiz hayotdan o'limga ketamiz o'limdan yana hayotga kelamiz mana shu inson orbitasi deyiladi ya'ni aylanish davri insonni ana shu uchun mana qiyomatda jahannamda yotganlar ana shuni tushunib yetadi ey robbimiz biz tan oldik mana ikki marta bizni o'ldirgan ekansan ikki marta tiriltirding deyishadi nega ikki marta o'ldish ikki marta tirilish biz bir yashab bir o'lmaymizmi yo'q biz asli o'lik edik tirildik bitta o'lim bitta hayot bo'ldimi yana o'lamiz yana tirilamiz ikkita o'lim ikkita hayot bo'ladi yani ana shu yani inson orbitasi <laughs> degani inson ham mana shu jismlar singari koinotdagi bir jism insonni <laughs> yani. <laughs> ham shu koinotdagi jismlar aylangan singari insonni ham aylanish davri keladi uki qiyomat ya'ni xullas mana bular hammasi kavniy oyatlar endi undan ham qiziq joyi ajoyib joyi buni biz aslida de shu darsga qo'shib yakunlasak ham bo'lardi lekin vaqtimiz yetmaydi shunchaki ishora qilib qo'yapmiz koinotdagi jusmlar katta katta quyosh oy yulduzlar yer koinotda suzish haqida gapirganda bu suzishni misolini tushunmoqchi bo'lsanglar dengizda suzayotgan kemani tushuninglar xuddi shunaqa suzadi degandek qilib yasin surasining qirq birinchi oyatida ularga yana bitta alomat mo'jiza dalil deydi de. biz ularning zurriyotini kemada de ko'targanligimiz deydi kemada de, mana qarang endi yani dengiz ustida kema yurishligini cho'kmasdan qalqib ustida yurishligini koinotda jismlar cho'kmasdan qalqiyb suzib yurishligi oyatidan keyin keltirilyapti mana shu yuqorida aytgan narsamizga yana katta bitta dalil ishoraki koinotda süzüş, suzish suvda suzishlik bilan bir xil qonun buni rasululloh qaydan biladilar ayting agar olloh buni rasulullohga tushirmaganda rasululloh o'zlari qaydan biladilar buni bugun bu isbotlanayotgan astrofizikadagi eng oxirgi ma'lumotlar bu o'n to'rt asr avval buni rasululloh qayerdan bilardilar agar olloh vahiy qilmasa ana yani shuning uchun ham olloh bularni oyat deyapti mana oyat degani ularga bir bir misol alomat dalil bu hujjat degani ya'ni allohni kitobi haqligiga uni ichidagi qayta tirilish degan narsalar haqligiga bir dalillar bo'ladi ya'ni mavzu shu tarzda davom etadi inshaalloh keyingi darsda qirq birinchi oyatdan davom etamiz subhan bihamdik ashadu alla illaha illah